Assalomu alaykum, hurmatli qo'y ishqibozlari, sovliq ishqibozlari, ena bola ishqibozlari. Mana yangi partiyalarimiz keldi. Men qo'rani bu tomonidan turib, mana tashqaridan turib съёмка qilyapman endi. Yaqindan съёмка qilyapti degan xayol kelmasligi uchun. Qo'zilarimiz mana ena bolalar, mana kichkina, eng kichkinasi mana shu 4 kunlik. 4 kunlik bo'ldi. Mana shu enasi 8 tish, enasi buni enasi 8 tish. Mana bular hammasi 4 tish, 2 tish ikkita, hop, ikkita 6 tish. Demak, qolgan 4 tasi 8 tish. Mana qo'chqorchalar, mana hammasi bolasini hammasi qo'chqor. Dirkillagan qo'chqorlar. Mana qarang, uzunligini ko'ring bu qo'chqorchalarni. Qiziqadigan joyda bularning uzunligida, bolalarning uzun va tik dumbaligida. Ular hammasiga bir xil qo'chqor qo'shilgan. Bir yerdagi odamni qo'yi. Hammasi hisori, zotdor naslli qo'ylar. Hammasini joni katta sovliqlar. Qiziqadiganlar aloqaga chiqishi mumkin. Maza qilib boqaman deganlar uchun zo'r variantlari. Maza qilib boqadigan. Xursand bo'lib boqasiz. Mana bu olasini qarang, bolasini. Mana buni uzunligini qarang. Hammasi tik dumba. Birortasi haligi emas. Nima deydi, bir boshqacha bir odamga yoqmaydigan emas. Hammasi enasi katta, 85 sm to'dasida. Asli kilaga so'yib yuborsangiz ham hammasini eti zo'r ketaveradi-ku, lekin nasl oladigan. Maza qilib nasl oladigan joyda bular. Qiziqqanlar aloqaga chiqasizlar. Alohida-alohida ham video ham qilib beraveramiz. Xo'p, narxlarga to'xtaladigan bo'lsak, bu qo'chqorlar, bu sovliqlarimiz narxi ena bola turishi bo'yicha 6 milliondan optimiga Donobeyga kelishamiz. Xo'p. Yana nima deyish mumkin? Bolalari 1 oylik atrofida, 9 ta ena, 9 ta bola. Hammasi qo'chqor bolalarini. Qiziqadiganlar aloqaga chiqasizlar. Telefon nomerlarimiz 94 505 05 42.